Qani? Muhammad Aziz Zorvaz, xudo xolasa, tayyormisiz, o'g'lim? Xudo xolasa, endi тренировка lar jarayoni, xudo xolasa, mana yosh doribozimiz. Yoshi endigina 10 ga boryapti, xudo xolasa. Vatandoshlar, yurtdoshlar, qo'llab turasizlar, xudo xolasa. Sekin mana Balandor tomoshalari, xudo xolasa. Farg'ona viloyati Rishton tumani O'riyat mahalla fuqarolar yig'ini bo'lib o'tadi. Har kun tomosha bo'lyapti. Endi mana shunaqa qilib yosh doribozlarni tayinlaymiz. Doriboz endi chiqib yuribdi. Bir ikki marta, uch marta chiqdi, xudo xolasa, endi tayinlayapmiz. Qani, ota, duo qiling. Muhammad Aziz Zohid yaxshi dorivozı bo'lsin, xalqni xursand qilsin. Alloh. Bor desa, o'g'lima, langar bilan shpagat o'yindan ko'rsatasiz, o'g'lim. Qani? Qani, ketdik, qani. Bismillah. Allohu akbar. Hushyor bo'lgin, o'g'lim. Hushyor bo'lasan, mahkam bo'lasan. Qani? Shoshilmassan. Ehtiyot bo'lgin. Qani? Hushyor bo'l, ha, o'g'lim. Qani, barakalloh. Shoshmasdan, yelkani tirab turadi. Lo'nji kerak emas. Qani? Lo'nji kerak emas. Ana shunda tirab tur. Bir xilda ushlab tur. O, ana. Asamat polvon. O'g'lim, bosing. Aha. Barakalla, o'g'lim. Yasha. Muhammad Zohidjon, bosing. Hushyor bo'lgin. Qani? Молодец. Shoshmassan. Qani? Shoshmassan. Shoshilmagin. Ana. Barakalla. Yasha. Barakalloh. 10 yoshida. Qanday bo'lsin. Muhammad Aziz polvon, Muhammad Aziz Dorivaz. Toshlar bilan tomosha ko'rsatib xolasa, mana dorilarga ham o'rganyapti. Sog' bo'lgin.